Directimga yozayotganlarni 70%, даже 80% ham sevgi haqida. Ularni yozayotganlarni asosiy qismi yoshlar, erkaklar, o'g'il bolalar. 20-25 yosh atrofidagilar. Man, deydi, 3 yil bittasini sevib yurdim, deydi. U turmushga chiqib ketdi, deydi. Man 5 yil sevib yurdim, deydi. Man bundan kutmovdim, deydi. Mana bunaqa ish qildi, deydi. Masalan, erkak kishi sevgi bilan ovora bo'lib yashashi yarashadimi erkak kishiga? Yarashmaydi. Erkak kishi sevadi, yaxshi ko'radi, ko'ngil qo'yadi. Lekin halollab olib yashaydi mard bo'lsa. Qilmadimi shu ishni, qilolmadimi, taqdirmas ekanmi, ketadi shundoq. O'shaning uchun aytishganki, sani xohlanmagan joyda soyangni ham qoldirma. Sani xohlanmayaptimi, orqasidan yalinib yurma. Erkak kishiga xos emas bu. Nima qilibdi erkak kishi sevgisiz yashasa? Muhabbatsiz yashab o'tib ketsa nima bo'ladi hayotda? Yoki o'zi xohlagan mashinani haydamasdan o'tib ketsa nima bo'ladi hayotda? Masalan, man Gelik haydamasdan yoki Range Rover haydamasdan o'lib qolsam nima bo'ladi? Qabrda qiynalib yotamanmi? Yoki haydab o'lsam qabrda maza qilib yotamanmi? Qanaqa o'lchov bu? Ya masalan, реальный qarash kerak-ku hamma narsaga. Nima qilibdi inson bitta narsaga erisha olmasdan o'tib ketib qolsa? Тем более o'g'il bola bo'lsa u. Erkak kishiga xos bo'lishi kerak, g'urur bo'lishi kerak. O'sha yaxshi ko'rgani, sevgani turmushga chiqib ketganda, uni rasmlarini ko'rib yurarmishda, o'chira olmasmish, kuchi yetmasmish. Shunaqa bo'ladimi erkak kishi? Bittasi aytyaptiki, man, deydi, sevganim turmushga chiqib ketgan, rasmlarni o'chira olmayman, deydi. Keyin aytdimki, sani, dedim, ertaga uylanganingda xotiningni boshqasi xayolida o'ynab yursa, xayolida har balo qilib yursa, rozimisan desam, nima deyapsiz, deydi. Bo'lmasam baraka topkur, erkak bo'lmaysanmi? Buni ham bitta erkak olgan, halol qilib olgan. San ham erkak bo'lgin. Xullas, bu narsa erkak kishiga yarashmaydi. Bu narsa shunaqaki, man misol qilaman. Toshkentdan Samarqandga yo'lga chiqdingiz, yo'lda ovqatlanishga kirdingiz. Ovqatingiz yaxshi bo'lmaganligi uchun siqilib qolib ketdingiz o'sha yerda. To'g'rimi shu? Kulgili. Inson maqsadi sari yurayotganda yo'l yo'lakay ishlar bor. Shu o'xshamay qolsa hech narsa qilmaydi. Bu maqsaddan chalg'itmaslik kerak inson. Xuddi sevgi, muhabbat, oila, mayda chuyda muammolar bilan turib qolish o'rnida mana shunga o'xshaydi. Inson hamma narsadan kecha olishi kerak. Inson doim yolg'iz qolishga tayyor turishi kerak. Mana bu haqiqiy erkak kishiga, aqlan sog'lom bo'lgan odamga yarashadigan ish.